Fevral oyi boshida Filippin hukumati xitoylik hakerlar prezident Ferdinand Markes va turli davlat idoralarining veb-saytlari va elektron pochta tizimlariga kirishga uringanini ma'lum qildi. Buning ortidan Niderlandiya razvedka idoralari, ortida Xitoy hukumati turgan kiber josuslar 2023-yilda mamlakat harbiy tarmog'iga hujum qilganini bildirdi. Bu bilan Niderlandiya ilk bor Xitoyni ochiqchasiga kiber josuslikda ayblamoqda. Xitoyning Filippin va Niderlandiyadagi elchixonalari ushbu ayblovlarni odatiy tarzda inkor etdi. Xitoy hukumatı hech bir davlat yoki shaxsning Xitoy tuprog'idan yoki infratuzilmasidan foydalanib kiber hujumlar qilishga va boshqa noqonuniy harakatlarga qo'l urishiga ruxsat bermaydi. Bu bayonot asossiz. Xitoyning dunyo bo'ylab yovuz niyat bilan va josuslik maqsadida uyushtirgan kiber hujumlari hujjatlashtirilgan. Ushbu hujumlarning aksariyati Xitoy hukumatining qo'li bor. Microsoft kompaniyasi Volt Typhoon nomli Xitoy hukumatiga aloqador guruh 2021-yildan buyon AQShning muhim infratuzilmasiga hujum qilib kelayotganini aniqladi. AQSh davlat kotibi Antony Blinkenning 2023-yil iyun oyida Pekinga safari oldidan Storm 0558 nomli xitoylik hakerlar Xitoy bilan shug'ullanuvchi amerikalik rasmiylarning elektron pochtalariga buzib kirgan. APT-41 esa Xitoy kommunistik partiyasi kiber josuslik apparatining eng mashhur hakerlar guruhidir. Uning a'zolari ko'pincha o'zlarini oddiy jinoyatchilardek ko'rsatishga urinadi. Mutaxassislar guruh kamida 2012-yildan beri faoliyat ko'rsatayotganini aniqlagan. AQSh, Britaniya, Avstraliya, Kanada va Yangi Zelandiya kiber xavfsizlik va razvedka idoralari fevralda qo'shma bayonot chiqardi. Unda aytilishicha, Xitoy hukumatı hakerlari yillardan buyon bu davlatlarning muhim infratuzilma tizimlariga o'rnashib olish harakatida ular buzg'unchi va halokatli kiber hujumlarni amalga oshirish uchun payt poylamoqda.